kısa çeşitlatma. Sankt-Peterburg-Moskva, Moskva-Sankt-Peterburg yönelişindeki taksi hizmetleri. İkrom aka, telefon rakamları görüyorsunuz. Jüdayım işonçlı. Ne için tavsiye kılıyoruz bu insanı? Çünkü jüdayım köp yurt dostlarımız harkıl saytlardan oluşadı, pasredniklerle uçraşadı. Pasredniklere ise öz manzilige eltip koymaydı. Vahokazı jüdayım köp muammolar. Dostlar, birinci koyul özü borup, özü op geladı. Benim o hizmattan faydalanışıyla mümkün. Biz bunu tavsiye kılalımız. Qonunda ijtimoiy tarmoqlarga chiqarilmasin degan joyi yo'q. Mana shu narsani dabitsa qilyapmiz biz ishlatishga. U o'zini haqqini, u gayini haqqini ham, o'zini haqqini ham yorib tashlaydi u. Nodir birodar, mening qalbimdan joy ola olmaysan deb вообще YouTube'da portlatib yubordi odam. O'zbekim uchun jonim fido. Xalqim uchun jonim fido. Hujjat bermadim, haydovchiga minusga kirdi. Tasvirga olyapsizmi deb eslatilishi obligatoriy shart. Nima sababdan? U nima qilib bo'lsa ham bitta protokol yozish kerak. Ana shu yerda haydovchining huquqini bilmaganligi sababli mashina dokumentni oladi, ketadi. Agar remen taqmagan sirini ham aytib qo'yay, endi baribir ko'pchilik biladi. O'zbekistonga borishdan qo'rqasizmi yo'qmi? Nimaga qo'rqaman? Qo'rqaman. Aynan o'sha kasbda emas, hayotda o'sha bitta ishni boshini tushdi o'rgatishgan bizaga. Gay xodimlarga nisbatan ko'nglimda hech qanaqa ularni qoralash, ularni yomonlash, ularga nisbatan negativ gaplar, yomon ko'rsatish niyatim yo'q. Ularni paxta qo'yish emas, realni borni bor deyman, yo'qni yo'q deyman. Aziz gayni o'zi ham bilmaydi u narsani. Agar tekshirish kerak bo'lsa, yonida yana bitta xodim bilan, ikkita xodim obligatoriy bo'lishi kerak guvohligida. Bizga kelsanglar, biz shundoq ham qilib beramiz. Seni ijodingga qarab, sizning ijodingizga qarab o'sha narsani ko'rib, mehnat albatta bize qadrlaymiz. Lekin bu yoqda faqat nasafiy bo'yotsa-yu, ikkita Ronaldo bilan Messini aralashtirib qo'yib turib, yana menga qani bu yerda o'zi. Do'stlar, qisqacha eslatma. Men YouTube'da o'zimni GIF konkursimni qilyapman. Ko'pchilik Instagram'da qilgan, lekin YouTube'da hali hech kim qilmagan. Buni birinchilardan bo'lib boshladik. Demak, meni kanalimda GIF konkursi bo'ladi. Bunga faqatgina 50 ta sponsorlarga joy bor. Bu sponsorlar, masalan, siz blogger bo'lsangiz, yosh blogger bo'lsangiz, podpishik ko'paytirmoqchi bo'lsangiz, bu GIF konkursimizda qatnashing. Albatta telefon nomerlar bo'ladi. Nimaga tushunmagan bo'lsangiz, mana shu telefon raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Shu bilan bir qatorda xizmat vizualni tushuntiraman. Demak, qaranglar, sizlar yosh bloggersizlar, ha, yosh blogger. Katta bloggerda reklama sotib olyapsizlar. Değerli 20 bin rublga. Katta blogger sizi reklama kıladı kanalizde. Bundan ne işte patpişi götadı? Normalum. Nu garanti yok. Lekin bana GIF konkursunda katnaysayız. GIF konkursa katnaysayız. Değerli şu pul. Değerli bana şu pul. 20 bin. Lekin ma özümlü okuçularım için, Ustrend online maktabının okuçuları için 15 bin kılama. Agar siz o'quvchi bo'lib, birinchi 2000 rublga, mana 1990 rublga mana onlayn darsligimni olib qatnashsangiz ham siz bu yerda plusda bo'lasiz. Demak, tushunyapsizlar-a? Men sizlarni kanalingizlarga, o'zimning kanalimdan sizlarni kanalingizlarga 5000 ta obuna chiqib beraman. Hammasi tushunarli deb o'ylayman, hisobladim. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan Rahmon Rustam. Do'stlar, bugun bizda yangi rubrika intervyu blogerlar bilan. Bugungi bizning mehmonimiz Bahodir Murod. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Rustam Rahmonov kanali obunachilari. Rahmat kattakon shunchalik taklif qilib, Sankt-Peterburgda bugun mehmonmiz. Juda ham xursandman. Juda ham ajoyib joylar, taassurotlar vabshe dahshat. Sizga ham rahmat taklif uchun avvalambor. To'g'risi xursandman to'g'risi. Gapirishga nima deydi? Xolasiz yo'qsa, yo'qdi, vabshe zo'r. Yo'q, gap yo'q, zo'r. Rahmat sizga ham, hurmat qilib tug'ilgan kunga keldingiz. O'ylaymanki, afsusdamassiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Hamma xudo xolisa yana kelaman. O'z oxirgi marta qachon gayga tushdingiz? Juda zo'r savol bo'ldi. 2018-yil 1 oyga uyga borib kelgandim. Bordim. 2 yil oldim. 2018-yil qish oyida edi. Akkurat shu 975 sonli qaror chiqqandan keyin, bir oyladan keyin yangi yil oldim, bilmadim. Targovkada qarshidan shunday burilgandim. Endi u yerda shunaqa peshxot borki, u yerda odam arimaydi. Bittani o'tkazib yorib yurdim, o'sha ikkinchi odam nariyoqdan kirib kelyapti. Qo'rqib ketdim, oldinda turgan ekan. Gay to'xtatdi, shu yerda janjal qilib ketdik. Nimaga sen ko'rding? Meta iloji yo'q-da, iloji yo'q-da. Tortishib ketdik shu yerda. Keyin men syomkaga qildim.
O payda ben kanalım yok, hiç bolam yok. 2018 dekabr oylarida. Shu tortishuvdi, syomka qildim. Yo'lda bir 40 minutlik tortishuv bo'lgan. Keyin qaytadan bir Sparkda bir odam kelib tushdi, kimgadir telefon qildi, o'ta guvoh keldi, men ko'rdim, sen yo'l bermading dedi. Janjal bo'lib ketdi. U yoqasidan oldim u guvohni, men boshqa bo'lib ketdi, ajratib qo'y, boshqa bo'l. Xullas yozdi menga. Yozdi, pravom olib qo'ydi endi u. Pravom olib qo'ydi, men ketishim kerak, bilet olganman-ku, biletni qaytarganman. Kelish uchun bu yoqqa pravani bir oy yotganman, ola olmaganman-da. Jarimasini to'lab ham ola olmaganman. Keyin o'shani videosi turdi, keyin o'shani kesib, o'rta-o'rtasida 1 minut qilib, 3 minut qildim-da. Keyin Islombek Murodovga telefon qildim. Blogerga. Moskva ovozi edi, paytda Moskvada edi. Shuni chiqar dedim-da. Chiqar dedim. Shunda chiqardi, chiqargandan keyin shunaqa kommentariyalar kelyapti, endi so'ki meni ham yomonlab so'kyapti, boshqa qilyapti. Telefon qildim, o'chir dedim. Bo'lmasa ekan dedim. Yo, aka o'chmaydi dedi. Sizga nechta odam murojaat qiladi, shu videoni chiqarib, yuborib, keyin o'chir degan. Juda ko'p. Juda ko'p. Juda ko'p. Shu situatsiyaga siz ham tushasiz. Men ham tushaman, haqiqatan ham. Keyin davom etaveringiz. Vopros o'tachingiz qo'ydi. Keyin o'sha yerda keyin men nima qildim? Haqiqatan ham video endi men to'xtadim, bitta kanal ochay dedim. Aynen mana shu nuqtadan tushdim o'zi men. Tushdim, haqiqatan bildim, nohaqlik bo'ldi. O'yda guvoh yo'q edi. Haqiqatan qayerdandir paydo bo'lib qoldi. Keyin endi balkim 100% men shunday tushundim o'sha paytida. Keyin ochdimda shu gay sistemasida sekin video chiqarishni boshladim. Qonun qoidalar sekin-sekin xalq buni yaxshi kutib oldi. O'zimni ko'rsatib video tarzida qonun qoidalar bo'yicha hammasini bitta boshda daskanalni video chiqarib ketaverdim. Bu odamlar o'zlari ha meni videom chiqaribsiz. Endi boshida odamlar video jo'natmagan-ku. O'sha videosi chiqqan videolardan foydalanib, abzor qilib o'zim chiqardim sekin. Faqat gay sistemasida. Prosmotrlar yaxshi. Prosmotr вообще bombet bo'lib ketdi. 1-chi, 2-chi, 3-chi videolar вообще. O'sha 3 kun ichidami 30 ming bir hafta ichida 30 ming sirasi yig'ilib qoldi. O'zi patpechi, o'zim kutmagandim bu narsani. Keyin shunday bo'lib, keyin qaradimki, haydovchilarda ayb juda ko'p. Haydovchilarda ayb ko'p. Haydovchilar haqqini bilmasdan dislokatsiya nima u, boshqa nima u deb endi to'xta dedim. Keyin haydovchilarga bir polezni bitta kanal qilayki, haydovchilarga zo'r bo'lsin. Aynan haydovchilar sistemasi, haydovchilar bo'yicha o'sha gay bilan bo'lgan munosabatini o'zini haqqini talab qilishni o'rgansin. Endi shu yerda savol bermoqchiman. Siz o'zingiz qanchalik yaxshi tushunasiz haqqingizni? Gay sistemasida men o'zim juda yaxshi tushunaman. Yaxshi tushunaman. Hozir do'stlarga, mana bizni ko'rib turgan podpishchilarga, masalan, gay to'xtatsa, gay bilan qanday muomala qilishdi hozir tushuntirib beringchi. Birinchi navbatda gay to'xtatsa, nimaga to'xtatdi? Основания so'raladi. So'rash kerak. So'rash kerak. Gaydan o'tib to'xtatdingiz. Yana bitta qancha o'tasiz gaydan? Qancha o'tib to'xtatdingiz? Yo, endi agar remen taqmagan, sirini ham aytib qo'yay, endi baribir ko'pchilik biladi. Agar remen taqmagan bo'lsangiz, sal uzoqroq o'tib to'xtaysiz, lejbir remen taqib olishga uspet qilish uchun. To'xtaysiz, oynani ochdingiz, tushish shart emas. Tushishda o'zini qonun qoidasi bor. Qaysi holatlarda mashinadan tushish, kerak bo'lsa, gay xodimiga savol berish kerak. Qaysi shu yerda mashinadan tushing deydi-da, meni mashinamga o'tiring deydi. Umuman bo'lmagan narsa u. Ana shu yerda haydovchining huquqini bilmaganligi sababli mashina dokumentni oladi, ketadi. U haydovchi qolib ketadi. U asossiz ushlab turishga kiradi. Hech qachon gay xodimi o'zini mashinasiga qarab yurib ketishi mumkin emas. U hujjat tekshirish uchun to'xtatildi-ku. U anarushina qilmadi-ku. Hujjat tekshirish uchun to'xtatilganda faqatgina hujjatlarda aniqlangan kamchiliklar bo'yicha gay xodimi chora ko'rilishi kerak. Seni demak to'xtatdi. To'xtatdi. Ну, 30 metr o'tdingiz, elementni yo'q, taqib oldingiz. Xo'p. Keyin to'xtatdi. Palonchi o'zini albatta tanishtirishiga e'tibor berish kerak. O'zini tanishtirmasa talab qilish kerak. Kimsiz? Agar haydovchi talab qilishi mumkin, u insonni, o'sha gayini xizmat guvohnomasini ko'rishga haqqi bor. Undan keyin his dislokatsiyasini, o'sha yerda marshrut dislokatsiyasini so'rash haqqi bor. O'sha yerda biriktirilganmi u gay? Kunlik dislokatsiya obizatini so'rash kerak. Undan keyin to'xtatish sababi. Hammasi ko'rsatdi, hammasi joyida. Albatta chiroyli muomala bilan, kerakmas unaqangi, sen nimaga unaqaga baqirib tashlash. Xo'sh, to'xtatishingizning sababi. To'xtatishingizning sababi hujjat tekshirish uchun. Siz hujjat berilishi kerak. Ana shu haydovchilarning aybi. Mana shu yerda hujjat bermay adashadi.
sud bo'layotgan paytida mana shu unga sudga juda qattiq qaraydi. Hujjat bermadimi haydovchiga minusga kirdi. Bersin, plus yozsin. Berish kerak hujjatni, haydovchi o'ziga plus qilgan bo'ladi. Shirin muomala bilan mana hujjat tekshirish bo'lsa, pozalista. Ana undan keyin gay boshlaydi. Signalingizni bosing, tormozingizni bosing, farangiz yonmayapti. Ana bu narsa noto'g'ri. Mumkin emas gay unday qilishi. Qonunda shunday yozilgan. Aslida bu narsa ishlamagandi oldin. Mana shu narsani davitsa qilyapmiz biz ishlatishga. Aziz gayni o'zi ham bilmaydi u narsani. Dars ushlash kerak, u nima qilib bo'lsa ham bitta protokol yozish kerak. Savob yozish kerak. Yozish kerak. Plan plan bor. Hozir yo'q, o'sha payti bo'lgan. Tushunyapsiz, hozir u narsalar yo'q. Hujjat tekshirish bo'lsa qo'yib yuboradi sirasi. O'sha vaqtida shunaqa edi. Ey ras. Demak, faralarni nimalar tekshirishdan tekshirishgan? Yo'q, yo'q, yo'q. Hatto yo'q. Agar podozreniye bo'lsa, unga qanaqadir bir nima bo'lsa, yetkazilsa, oq jentra mana shunaqangi yo'ldan to'xtatilsin, mana shu yerda to'xtamay ket, unga ma'lumot kelsa, qanaqadir, unda mumkin. Unda ham agar tekshirish kerak bo'lsa, yonida yana bitta xodim bilan, ikkita xodim obligatorni bo'lishi kerak guvohligida. Body kamerasi yongan holda, gay xodimi eslatish shart, body kamera tasvirga olyapsizmi deb eslatilishi obligatorni shart. Shu so'zda aytmasa ham u xato qilgan bo'ladi. Gay xato qilgan. Gay xato qilgan bo'ladi. Ana o'shandan keyin siz mana shunaqangi asnovaniya bilan siz podozrevensiz, shubhali mashinasiz, shu palonchi joyda. Bizga shunaqangi marhamat qilib mashinadan tushib, bagajni ochingsiz, ana undagina tushish kerak. Tushib, ana unda asos bor. Yayini qo'lda haqiqatan mana shu mashina mana shu yerdan qochganligi haqida xabar kelgan, qidiruvda, ugonda, boshqa balo-batta. Boshqa paytida o'zidan o'zi gay xodimining haqqi yo'q uni tekshirib bagajini ochishga. Bu yerda nimaga ochadi bagajini? U qay kelyapti haydovchi, qoida buzmadi. Asossiz ushlab turishga kiradi bu. Qonunimiz juda ko'p joylari ularning foydasiga ishlamayapti. Mana shu narsani biz davitsa qildik. Nimaga aptechkani tekshirish kerak? Nima sababdan? Qarorda qonunda yo'q ko'rsatilsin degan joyi. Ha bor bo'lsin degan joyi bor, lekin ko'rsatilsin degan joyi yo'q. Haydovchi o'zi uchun u narsa. O'zi uchun olib yurish kerak aptechkagini tushetil. Mana shu narsani biz yo'qotdik. Yo'q, hozir so'ramaydi hozir. Tushunarli. Demak, sizga savolim, qarang, Maqsud Muzaffarov bilan ishlaysizlar. Конечно. Tushunishimcha. Конечно. Bahodir Brat kanalining 2-chi admini hisoblanadi. Ha, demak, u yoq shu video materiallarda shu haydovchini, gaylarni aybini topib sizga video qilib yuboradi. Siz bu narsani o'zingiz kanalingizga yuritib o'tasiz. Yo, u yubormaydi. U yubormaydi. U inson kak bunday olganda u qanaqa desam bo'ladi? Professional o'zini haqqini biladigan O'zbekistondagi bir professional haydovchi desam ham bo'ladi. U oddiy bir haydovchi aslida. U o'zini haqqini, u gayni haqqini ham, o'zini haqqini ham yorib tashlaydi u. Любой гайдан qo'rqmaydi, o'zini to'liq talab qilishni biladi va bizning kanalda adminlardan biri hisoblanadi. U bizning men video chiqarsam u ishlasa nima emas. Просто men undan maslahat so'rayman. Agar men Yo'q, unaqa oylik pulmul degan narsa yo'q. Yo'q, unaqa narsa yo'q bizda. Hech qanaqa pul masalasida biz gaplashmaymiz unaqangi. Shunchaki uni materiallari o'zini materiali o'ziniki. Menga hech qanday mana shu material mana shunaqa bugun bitta gay noqonuniy bitta gay. Aynan sizning kanalingizdan chiqarishadi. Ular. Ta'sir doirasi bor-da. Ta'sir doirasi bor. Masalan, Samarqandda gay xodimi Samarqandda savodsiz gay xodimi va haydovchi o'rtasidagi tortishuv janjal deb chiqazaman. Albatta Samarqand viloyatining gay o'sha gay boshliqlari buni ko'rishib o'zlariga o'shani afsus o'shanga munosabat bildirishadi. Sizga gaylar ta'qid qilishganmi yo'qmi? Ta'qid qilishmagan, biz hozir unaqa zamonda yashamayapmiz. Agar ta'qid qilishsa nima deb ta'qid qilishadi? Nima deyishadi? Ey deydi, meni videomda o'chir. Sen haqqing yo'q deydi, nima deydi masalan? Agar kimda-kim menga telefon qilsa, ikkita savol beraman. O'sha savolimga javob bersin, gap yo'q. Nima desa deysan keyin. Qonunda ijtimoiy tarmoqlarga chiqarilmasin degan joyi yo'q. Haqqi bor insonning. O'zbekistonga borishdan qo'rqasizmi yo'qmi? Nimaga qo'rqaman? Qo'rqaman. Hozir Maqsud Muzaffarov qayerda? Maqsud Muzaffarov O'zbekistonda, Qarshida. Normalmi? Hammasi joyida, zo'r. Qonun bilan. Yo, hammasi joyida. Bir muammo bo'ldi. Boshqacha ekan. Yo, bir muammo bo'ldi. U muammo boshqa tarafdan bo'lgan. O'sha mahalliy aholi bilan o'rtasidagi savmesni o'zlarining muammosi.
Bilen endi tinchi deb o'ylamayman. Gayla bilanmas. Yo'q, gayla bilanmas. 5500 sutkaga tiqib qo'yibdi. Yo'q, shunaqa gap bo'ldi, to'g'ri, lekin yo'q, uni bekor gap. Unaqa narsa yo'q. Lekin aytmoqchimanki, men gay xodimlarga nisbatan ko'nglimda hech qanaqa ularni qoralash, ularni yomonlash, ularga nisbatan negativ gaplar, ularga yomon ko'rsatish niyatim yo'q. Hozir bu yerda paxta qo'ymadingiz, qaki yes aytdi. Qaki yes aytyapman. Meni hech qanday ular arpa muhom urmagan, menga nito jarima yozmagan, meni hech qanday tahdid ham bo'lmagan. Ularni paxta qo'yish emas, realni borni bor deyman, yo'qni yo'q deyman. YouTube'da bir oydan qancha topasiz? Yo, seriozmi? Yo, yashirmayman, nimaga? 1000 dollardan 4000 dollargacha topaman. Bu promotordan. Promotordan, chistli promotordan. Reklamadanchi? Reklamadan ham reklamani hisoblamayapman. 1000 dan 1000 ga boradi u ham. Boradi. Boradi u ham. Yaxshi, o'ylayman. Nafar rezultat. Endi qarangda, endi yana bir ikkita narsa shu yerda barman intervyu bo'lgan paytim shu savollarni so'rayman degandim-da. Nimaga mana qilgan ideyalarni qilasiz YouTube'da? To'g'ri, tan olaman. Yo, lekin tan berishim kerak. Prosta nima uchun so'ramayapman? Biz do'stmiz, mana keldi, mehmon bo'lsa so'rash nima? Men bilim o'g'irlayman. Men insonni o'sha nimasini o'g'irlayman, o'sha narsani. Kimdan yaxshi narsa chiqardim, men o'shini o'g'irlayman. Nima bo'pti? Sizda auditoriyangiz ko'rmasa, meniki boshqa auditoriya. Balki meni auditoriyam ko'rmay qolgandir, o'sha narsalarni bilmagandir balki. Bu qaysi proyektlarni hisoblasak bo'ladi? Bu sizning birinchi proyektingiz rozigrishingiz. Sizdan keyin men qildim o'sha narsani. YouTube'da. YouTube'da. Hammasi joyida, normal. Ko'rak-a? Ha, qanday bo'ladi? Men aytganman, bemalol qilishingiz mumkin. Keyingisi almashtirish loyihasi. Bu ham siz boshladingiz, undan keyin men boshladim, lekin hech kim qilmadi shuni. Normal, xudoga shukr. Avtomobilda mashinalik bo'ldi. Qanaqa mashina? Nexia 2. Nexia 2, chinarli. Nexia 2 ham yomon emas, yaxshi. Ha, hozir aytadiku, Nexia 2 ham krizisda juda yaxshi. Ayni krizis payti, ayni pandemiya paytida shunaqangi bir nima paytlari edi, o'sha paytlar. Shunchalik hurmat qilib, menga obunachilarim shunchalik o'zi bir boshlab to'xtatdim. Bu yoqmadi hech kimga, to'g'risi. Shunaqa janjal bo'ldi, boshqa bo'ldi sen dedi. Siz doppadan mashinagacha qiluvdingiz-ku, men bakaldan mashinagacha qiluvdim. Shu Bahodir Brat brendi tushirilgan bakal zakaz qildim-da, shu bitta bakaldan mashinagacha bir tinsiz olib boraman dedim-da. Lekin olib bordim, boshda bir to'xtatib o'ylab qoldim-da, juda ko'p negativ keldi. Nimaga? Bilmayman, sen kimni aldayapsan, sen xalqni aldayapsanmi degan gaplar juda ko'p negativ bo'ldi. Kim senga almashtiradi bitta bakalga bitta mashinani deyapti-da. Shunaqa fikrlar juda ko'p bo'ldi. To'xtamadim lekin. Bostim faqat oldiga aytdim. Zato mashinalik bo'lib qoldi. Lekin asnovni odamlar sizga narsa berish, almashtirishga asnovni reklama. Reklama albatta, reklama. Buni aytganman, boshida yo'q aytganman. Bu bunaygina reklama qilib o'tishdi. Bunaygina aylanib reklama qilib o'tish. Yo, rahmat, shunchaki do'stlar, mana ko'ryapsizlar, mana Rustam Rahmonovdan men shu narsani mana o'zidan ham so'raganman boshida, mana shunaqa qilamiz deb. Nimaga men qilyapman? Nimaga boshqalar ham qilsa bo'ladi-ku shuni? Almashtirish loyihasi, o, katta obunachilar ham qilsa bo'ladi. Bizda yana bir ikkita ideyamiz bu. Shuni qilsa qilasizmi? Yo, albatta. Tayyor turibman. Zo, do'stlar, aslida o'z mani shogirdlarim ham ko'radi. Demak, mana ko'chirish ishtim emas, naborot pozitivni qo'ldan kelguncha agar shu rozigrishdan tashqari boshqa yangi loyihalar chiqib qolsanglar, o'zinglar YouTube'da yo'q mavzularni bu zo'r bo'ladi. Birinchidan mana hamma amerikanistlarni loyihasini rossiyaliklar qiladi. Rossiyalikni, ну, rossiyalik blogerlar loyihasini mana biz qilamiz. Albatta. Bu hammasi normal. Demoqchiman. Endi nima deya olasiz bizni podpishchiklarga? Ha, kecha kuni to'g'risi men hayron qoldim. Nimada tug'ilgan kunda juda ham ko'p ustrent obunachilaringiz bor ekan, men kutmagandim. Obunachi emas, o'quvchi. O'quvchilar, kстати. Men o'ylagandim shu bitta ikkita odam keladi, shu o'quvchilar deb, yo'q, bu вообще 50-60 ta deydi. Hammasi undan biri hali. Hali bu undan birimi bu hali? Yana dalshi, bundan tashqari. Qancha xudo olsa borib Moskvada ustrent tutinglar. Moskvadamiz yaxshi. Hammasi shu siz aytgansiz-ku, tog'ni urib talqon qilaman desang, hozir bos gaziga degansiz-ku, ana shu insonlar, ana shu bolalar o'shanday bir qoni qaynab turib, o'zini bosaman degan bolalar ekanda. Hammasi
Rahmat aytaman Ustrend obunachilari, sizlarga kattakon rahmat. Kecha zo'r bo'ldi. Men qoyil qoldim. Kattakon rahmat aytaman. Bahodir Brat obunachilar nomidan minnatdorchilik bildiraman hammaga, sizga ham minnatdorchilik bildiraman. Sizning kanalingizni o'zim kuzatib boraman. Har birta chiqqan video roligingizni men bitta ham qoldirmay kuzataman. Shunaqa momenti bo'ladi. Agar mendan so'rasangiz, sekundagacha aytib berishim mumkin. Qayerda, qanday? U birinchi video rolaringizda ham bilaman. Kuzatganman. Men bitta narsada biz institutda o'qiganimizda bunday narsa bo'lganda qarang. Institutda aynan o'sha kasbda emas, hayotda o'sha bitta ishni boshini tushib o'rgatishgan bizaga. Men kirdimmi, bitta yo'nalishga kirdimmi, ana shuni men chuqur o'rganaman oldin. To'xta deyman, to'xta. Men nima uchun yarim yo'ldan qaytishim kerak? Demak, bosish kerak o'sha yo'lda. O'sha to'g'ri qilyapman, o'xshamayapti. Ko'pchilikda shu savol beradi. Eng xato qilgani o'sha. Eng xato qilgani. Ana o'sha eng xato qilgani o'sha. Ana o'sha xato tufayli sizlarda o'sha ijobiy natija bo'lmayapti. Keyin yana bitta narsa Ustrend obunachilariga aytmoqchimanki, o'quvchilarga aytmoqchimanki, juda ko'pchilik menga ham chiqishadi. Qanday pul topamiz deb. Hali obunachi 100 tagina halitdan pul topishni o'ylayapti-da. Mana bu blogerning katta xatosi. U pul topishni o'ylab kirdimi? YouTube'ga undan blogger chiqmaydi. Shunday tashab, shunday ketaverish kerak indamasdan. Oldim, bir 50 ta video rolikni YouTube'ga sovg'a qilish kerak. Bundan keyin agar shunday qangi bir absurd qilib, bir yaxshi mavzularni olib chiqib, unda promotor bo'lavermasa, unda chiqsa bizga, biz shunda ham qilib beramiz reklama. Oldingi video roliklaringa qaraymiz, vobshe bombit, lekin promotor bo'lmayapti. Nimadir bo'lmayaptiki, qayerdandir nimadir bo'lmayapti. Bizga kelsanglar, biz shunda ham qilib beramiz. Seni ijodingga qarab, sizning ijodingizga qarab, o'sha narsani ko'rib, mehnatlaring albatta biz qadrlaymiz. Lekin bu yoqda faqat nasafiy bo'yotsa-yu, ikkita Ronaldo bilan Messini aralashtirib qo'yib turib, yana menga qani bu yerda o'zi? Savol beraman. Qani o'zingiz, qani siz deyman-da. Ha men keyin chiqaman dedi. Ha keyin chiqqaysizda kelaverasiz oldimga deyman. Mana bu narsa eng xato tomoni. O'zini ko'rsatish kerak, ijod qilish kerak, maslahat so'rash kerak asnoviy birinchi navbatda. Bitta telefon bilan ham bloger bo'lsa bo'ladi. Bitta bizlar ham telefondan boshlaganmiz boshida. Lekin o'ziga udobstvo qilsa, qani unaqa bo'lsa. Hamma zo'r bo'ladi. Hamma zo'r bo'ladi. Hozir bilasizmi qanaqa proyektimni amalga oshirishingizni talab qilgan bo'ladi. Remonti o'zingizni. Ha, kстати, do'stlar, yana bitta narsa esimga tushdi. Yaxshi eslatdingiz, do'stlar, men bitta uchastka oldim. Uchastka oldim. Rustam Rahmonov kecha kvartirasiga kirdim, vobshe zo'r, juda ham chiroyli havas qildim, to'g'risi. Men endi dom qilmay, bunaqangi kvartira sotib olmayman-u, lekin bitta noldan bitta uchastkadan bitta dom tiklamoqchiman. Ana misa sotib ham ketaveraman-da, tayyor pul ushlab turibdi-da masalan-da. Shuni video qilib YouTube'ga ko'rsatdim. Mana shuni men ko'rsatmoqchiman. Sizni mana hozirgi proyektingiz yana bir marta sizdan so'rayapman. Mana remont kvartirani taklif kiritdim. Rahmat, rahmat. Yaxshilikka hammasi. Hammasi yaxshilikka. Yaxshilik bo'lgan videolar qanchalik? Yana bitta narsada qarang. Nima uchun sizga savol? Nima uchun yaxshi videolar yemaydi? Chunki janjol hozir kunda men to'g'ri narsa mana shu narsadan izbigat qilyapman-da. Janjol, mana bu uni buni qilib ketibdi, buni qilib ketdi. Men hozir yangi proyektlar qilyapman. Buni istesinni promotorlar ham. Lekin bu proyektlarning kelajagi bu. Ana shuni tushunmayapti-da ko'plar. Shu yaxshi video roliklar qilsam, menda yemaydi, rulchi men sola-sola chiqazay deydi ko'plar. Ha, sola-sola. Endi kimga qanday? Biz bu narsalardan qochyapmiz-da, hozir o'zimiz proyektlar qilishga harakat qilyapmiz. Keyinchalik meni ham keyinchalik razli napravleniyada davom etaman. Razli nap, qachondir men gayni to'xtataman. Qachondir gaylar yaxshi bo'ladi-ku, baribir qachondir biz ham Yevropa standartlariga mos gay xodimlar ishlaydi-ku. Bu gay xodimlar ham qachondir ketadi-ku. Men ham to'xtataman ijodimni, inars biznes. Bunaqangi bir yaxshi yordam, bunaqangi bir ko'ngilochar, bunaqangi videolarga babr o'taman qachondir. Xudo xolosa. Shu kunlarni kutib qolamiz. Sizga ham bitta savol berishim kerak, masalan, bermasam bo'lmaydi. Nodir biraz, mening qalbimdan joy ola olmaysan deb vobshe YouTube'ni portlatib yubordi odam. O'zbekim uchun jonim fido. Xalqim uchun jonim fido. Meni miyamga, meni qalbimga g'arrazlik
Kupal kılıp etken de hitrilik yollarımdan kalbimde kire almaysan. Kalbimde asla acay yok. Şu adam hakkında iki ağız kapır verseniz. Özü kanaka adam. O insanla birinci tanışım, kanday tanışıp kaldım bu insan bile. O şey videosu çıkandan keyin, şoşu bugandan keyin, Akrom Uz degan bir blogger var. Akrom Uz degan o şey rozi girişi otkızgandı. Keling finishga qatnashib bering deb iltimos qilgandi, bordim. Borsam, o'sha yerda uchrashib qoldim u akamizni. Akamizni uchratib qo'yib gaplashdim. U insonni o'zi aslida o'sha meni qalbimdan joyiga ola olmaysan dedi. U insonning qalbi vobshe chistey. Dusha vobshe chistey inson ekan. O'sha yerda ko'rib, men u bilan suhbatlashib, keling bitta intervyu qilaylik deb o'zim aytdim. O'sha shov-shuv voqea 1-2 kun oldin bo'lgan-ku endi aynan trendda bo'lib turgan paytlari edi. Hakikaten biraz iltimos qildim. Agar yo'q deganlarda mana nesini mi? Shunchaki taklif qilishdi. Bo'lgani bu pastanovka. Yo'q, emas pastanovka. Kelishilgan emas. Hech qanaqa biz janjallashganimiz yo'q. Hech qanaqa Nodir bratga hech qanaqa o'zi u inson tadbirkor inson. U insonni men bilaman ichini qanaqaligini. Men chunki u bilan gaplashganman. Yordam bergan nechta odamga, nechta insonga yordami tekkan. Birinchi yordamdan boshlagan o'zi kanalini. Mana shu odamlar noto'g'ri tushunish oqibatida shuni olib tashadi yordam videolarini. Juda ko'pchilikka ish topib bergan, juda ko'pchilikni qalbidan joy egallagan inson aslida. Aslida u inson tadbirkor inson. Lekin u odam qalbidan joy egallash mumkin emas. Endi obrazda bu ham bir. Kimdir bunaqa obrazda nima bo'lib kimdir balki lekin u insonni men hech qachon yomon demayman. U inson aslida zalatoy inson. Tushunarli, Nodir brat. Sizi şu yerde kutup olamız, benim malo kelerasız, kontaklarda Bahodir Brat'tan olup, maşaya gelip ötürseniz, sizden intervju kılamız. İntervju bu ne kadar janrda bölmeydi, o zaman başka janrda bölmeydi. Biz sizden canca okuluşu niyatımız yok, prosto humoristik şov kılamız, kuda olası, külgü sokası. Siz taklif kılamız, eğer vaxtınız bölse gelin, albatta auditoriya bilan tanıştırsak, biz için bu, öyle man ki, yaxşı kontent bölmeydi. Tekstosu kutamız, Nodir brat. Nodir akaya gap yok, bratanga gap yok, zor insan. Sizge rahmat. Rahmat kattakon. Bugün intervju yoktu dostlar. Kaka biçin ötürdük, benim onu suhbat kıldık. Kanalda pasta abisaniyada. Kanal pasta abisaniyada böyle adı. Biriksin solasız. Rahmat. Rustam Rahmon, obunachilarga kattakon rahmat. Taklif için kattakon rahmat. Ustrend. Maktab o'quvchilariga esa omadlar tilayman. Faqat oldinga bosing, Rustam Rahmonovni qo'ymang, qo'ldan ushlab oling. To rezultat bo'lmaguncha ushlang. Rustam Rahmonovni ko'ngli bo'sh inson, aldash osonroq. Vallohi maktabimiz kommentariyadan, opisaniyadan bu bemalol kirib, biz bilan birgalikda o'tsing. To'g'ri talqon qilmoqchi bo'lsangiz, unda boshlang. Hozir boshlang. Xayr. Xayr, sog' bo'linglar.